Gulistondan Nima yeydi uni? To'yga non bilan choy shakarmi? limitlarda o'ylaydigan bo'lsak 800 ming 900 ming bo'lsa kerak. Gulistonda necha pul oylikka yaxshi yashasa bo'ladi deb hisoblaysiz? 20 million. 20 million o'zi hayotingda ushlab ko'rganmisan? Gulistonda necha pul oylikka yaxshi yashasa bo'ladi deb hisoblaysiz? 10 milliondan ko'p bo'lishi kerak. Gulistonni o'zidagi oylik bilan yaxshi yashamaydi, конечно. Gulistonda necha pul oylikka yaxshi yashasa bo'ladi deb hisoblaysiz? 6 millionga yaxshi yashasa bo'ladi. Yaxshi emas, normal yashasa bo'ladi. Ikkita bolasi bo'lsa, bunday hisobla. Nima yeydi uni? To'yga non bilan choy shakarmi? 6 million bo'lsa, 4 millionni yesa 2 millionni ya bu yoqqa bolalarni parkmarkka olib borgan bo'ladi. Gulistondan hozir inflyatsiyani hisobga olganda limitlarda o'ylaydigan bo'lsak, Gulistonda adashmasam shu 4 million oyliklarga o'rtancha yashasa bo'ladi. Yashash uchun yetadi 4 million oylik. Lekin boy bunday sayohatga chiqaman, dam olaman desangiz 5-6 million, 7 million ketadi. Gulistonda necha pul oylikka yaxshi yashasa bo'ladi deb hisoblaysiz? Guliston bilmadim. 4 million 5 million meni hayolimda. Normal. Necha pul rasxod qilasizlar o'ziga? 800 ming 900 ming bo'lsa kerak. Taxmin. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim